Uru, chiroyli qoldimi, ha? Anaqasi o'zgarib ketdi, национальность o'zgarib ketdi. Американка da азиатка bo'lib qoldi. Makiyaj bilan urdi. Yo'q. Boshqacha odam bo'lib qoldi. Mana aka hayronda. Faqat man tushunmadim. Man ham shunaqa deb o'yladim. Bitta urganda ko'zlari chiroyli bo'lib qoldi. Yaxshi ko'z. Borib, mani ham bitta uring deb. Boshimga uring, boshimga. Siz ham yuzingizga urding. Man gapirmadim. Bir-biriga urishtirib o'tirma. Sizdan qo'rqadida, men gapiraman. O'rtaga birga urdiramiz. Voy! Qiziq bo'ladi. Выпуск qiziq bo'ladi lekin. Juda yaxshi.